Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun hamyurtimiz Javohir Sindarov o'yinini tahlil qilamiz. 10-chi turda u xitoylik supergrossmeyster Yu Yangiga qarshi oqdonalarda jang qiladi. E4, E5, ot F3, ot C6, fil C4, ot F6. D3, fil C5, C3, D6, fil G5, H6, fil H4. Javohir o'zini yaxshi ko'rgan variantlardan biriga bordi. A5, ot D2, fil A7, A3. Farzan E7, rokirovka, G5, fil G3. Do'stlar, vaziyatni ko'rib qo'rqib ketmanglar yana. Ya'ni qaysi ma'noda aytayapman? Bu qanaqadir xatarli, xavfli yoki bo'lmasam yutquzuq yoki qanaqadir yomon vaziyat emas. Buni hammasi Javohirni demak tayyorgarliklarda mavjud vaziyat. Buni ancha ishlab chiqqan. Vaziyatga baho bersak, aslida vaziyat teng. Ya'ni qoralar o'zini yo'nalishda, oqlar o'zini yo'nalishda shaxmat o'ynayapti. Fil G4, H3, fil H5. Mana bu vaziyatda Temir do'stimiz bu yurishni xato deyapti. Fil B5 juda ham aniq yurish Javohir Sindarovdan. Rokirovka, rux E1, ot D8, D4. Endi esa ot D8 ga ketganining evaziga Javohir Sindarov D4 qilib markazni o'z qo'liga olmoqchi. Ot E6, D7, D7, fil E2. Mana bu vaziyatda fil G5 urushi to'g'risi menga juda yoqyapti. Endi balki meni o'yin uslubimdan kelib chiqib bu yurish menga yoqayotgandir. Nima bo'lganda ham men fil G5 urgan bo'lardim. Lekin hamyurtimiz fil G2 yurishini tanlabdi. Ehtiyotkorlikni saqlagan holda fil F3, fil F3, rux D8, farzin E2, ot F4, fil F4, GF. Vaziyat oqlarda kichik bo'lsa-da ustunlik bor. B4, A4, rux D1, C6, fil G4. Hali hamon vaziyatga baho bersak, kichik ustunlik oqlarda bor. Teng deyish biroz noto'g'ri bo'ladi menimcha, chunki qaysidir kataklar, qaysidir javhalarda menimcha baribir Javohir Sindarovni demak, vaziyati qulayroq, yaxshiroq deb baholasak bo'ladi. Shoh H8, fil F5, ot E8, ot C4. Tobora vaziyat oqlarga qulaylashib, demak, ustunlik kichik bo'lsa-da oshib boryapti. Kichik baholashda bo'lsa-da ot G7, rux D8, rux D8, rux D1, demak ruxlar almashdi. Endi esa farzin H4, ot E5, farzin F2. Shoh H1, do'stlar, mana bu yerda qo'pol xatoga yo'l qo'yibmiz. Farzin H4 yurishiga shunchaki farzin D2 qilsagan bo'lar edi. Ya'ni F2 piyodasini bermaslik uchun. Javohir esa menimcha yutuqqa imkoniyat bo'ldi deb o'ylab, afsuski, mana bu yurishni zivok qilgan shoh H1, ot H5. Bu vaziyatdan keyin afsuski vaziyat yutqiziq bu yurishdan keyin. Ot F3, ot G3, shoh H2 va ot F1. Shoh H1, ot E3, farzin D2, farzin F1, shoh H2, farzin A1 va vaziyat afsuski mag'lubiyat. Mana bu vaziyatda do'stlar, bu yerda menimcha tahlil qilishni hojati yo'q, chunki vaziyat yutqiziq. Mana bu vaziyatda bizda stabil ustunlik turgan edi. Shunchaki farzin H4ga farzin D2 yurishini o'zi yetarli edi vaziyatni ushlab qolish uchun. Afsuski, Javohir Sindarovda xato va mag'lubiyatga uchrayapti. Nima bo'lganda ham nima deydi? Qanaqadir omadsizlik bo'ldi deb aytishim mumkin. Javohir o'zida emas, qaysidir ma'noda o'zini optimal sport formasida emas. Keyingi o'yinlarda yurtdoshlarimizga omad tilaymiz va bugungi video tahlilimizga yakun yasaymiz. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.